Qasddan молоток bilan urib sindirmasa, oynaga 50 yil garantiya, 50 yil. 50 yil, ha? Hozir ko'p kishi bozorda душевой kabina oladi, tayyordan, ular plastmassa, uni o'rnatayotgan paytga o'zi bir joy sinib bo'ladi, lekin bularga garantiya bor, xudo xohlasa. Mana ular калёный oyna, стена si 1 santimetrlik, oldi magnitlik, hamma joyini germetika qilgan holda o'rnatganmiz. Suv chiqib ketmaydi, ha? Umuman suv chiqib ketmaydi. Yopilishiga ham ahamiyat beringlar mana. Bir chiziq mana, magnit сразу tortib qoladi, mana ko'rishingiz mumkin. Kelib o'lchab olib va o'rnatib berish bepul. Bepul, ha? Bepul, albatta, 100% bepul. Ay. Biz akva eshik rom qo'yamiz, душевой kabinalar qo'yamiz, калёный oynalar o'rnatamiz, magazinlarga ham oldiga katta-katta oynalarni qo'yamiz. Oyna sohasi borki, hammasida biza bor. Termo 7000 lik deyiladi. Buni sababi mana ikki tomoni alyumin, o'rtasi plastmas, issiq sovuqni umuman o'tkazmaydi. Bundan qo'ysangiz uyingizga pechka ham shart emas, lampochka bilan isib ketaveradi. Termo, ha, bu? Alyuminlar modadan qoldi уже, bo'ldi alyumin. Alyumin olish kerak, o'rniga plastmas qo'yish kerak. Uylanmoqchi bo'lgan aka ukalarimiz uchun yangilik. Mana ko'rishingiz mumkin. Калёный душевой kabinamiz yasab bergan usta akalarimizni oldiga kelganmiz. 2025-yil narxlari qanday bo'lyapti? Mana shunday yopsalaring, o'zini magnitlari ham bor ekan. Bundan tashqari mana shunday прямой душевой kabinamizni ham shu usta akalarimiz qilib bergan. Ko'rishingiz mumkin, umuman suv o'tmaydi. 2025-yil narxlari qanday bo'lyapti? Hamma ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz. Kanalga yangi bo'lsalaring, bir dona like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysalaring, biz har doim mana shunday foydali videolar chiqarib boraveramiz. Birinchilardan ko'rishingiz mumkin. Boshlaylik. Mana shu душевой kabinalarimizni o'rnatib bergan usta akamiz Shahboz aka bo'ladi. Assalomu alaykum. Shahboz aka, yaxshimisiz? Xush kelibsiz, Solijon, yaxshimisiz, tinchmisiz? Mana bir fayzli xonadon yana bittasi turibmiz, xudo xohlasa, bitta xonadonda 3 ta душевой kabina qo'yib berganmiz. Ularni bittasini hozir съёмка jarayonidamiz. Bu 35 gradusli душевой kabinamiz. Hozir ko'p kishi bozorda душевой kabina oladi, tayyordan, ular plastmassa, uni o'rnatayotgan paytga o'zi bir joy sinib bo'ladi, lekin bularga garantiya bor, xudo xohlasa. Mana ular калёный oyna, стена si 1 santimetrlik, oldi magnitlik, hamma joyini germetika qilgan holda o'rnatganmiz. Suv chiqib ketmaydi, ha? Umuman suv chiqib ketmaydi. Ishga javob, xudo xohlasa, chiroyli joy bo'ladi. Elimizda hozir размер lari qanday bo'lyapti, aka? Buni размер i mana 35 gradus ostidagi размер joy yasashgan. Biza unga kelib точный размер olib o'rnatib berganmiz. Bo'yi qancha buni? Bo'yi 210 bo'lgan. 210. Ha, bemalol suv chiqib ketmaydi. Mana hamma narsa, mexanizmlar tillo rangdan bo'lgan. Akamiz tilloni ishqibozlari, magnitlarni yopishishini ko'ring. Umuman suv chiqib ketmaydi. Ruchkalari ham, Ruchkalari ham hammasi sifatlidan. Hammasi tillo rang ekan, ha? Hammasi tillo rang. Петля 3 ta bo'lgan ekan, ha, bu yerda. Петля 3 ta qo'yilgan, петля ni arasiga ham rezin qo'yilgan. E'tibor bering, bu yerdan ham suv chiqib ketmaydi. Suv chiqib ketmaydi, ha? Polni кругом germetika ham qilingan, suv chiqib ketmasligi uchun. Mana ko'rishingiz mumkin, bundan ochgan paytlari mana. Sinmaydi oyna, mana. Yopilishiga ham ahamiyat beringlar mana. Bir chiziq mana, magnit сразу tortib qoladi, mana ko'rishingiz mumkin. Aka, bu manzilni сразу aytib o'tib ketay, aka, manzilimiz qayer? Manzil Samarqand viloyati Tayloq tumani Betonka hududida joylashgan. Joyimiz lokatsiyasini internetda yana qo'yib boramiz nomerlarimiz bilan. Bemalol murojaat qilaveringlar. Pastga nomerlarga telefon qiladigan bo'lsalaring, Telegram, WhatsApp hammasi bor. Agar kelaman desalar, lokatsiya tanlab berasizlar, adashmasa keladi. To'g'rimi? Albatta. Kelib o'lchab olib va o'rnatib berish bepul. Bepul, ha? Bepul, albatta, 100% bepul. Keyin qarang, bu xonadonimizga nechta душевой kabina o'rnatgansiz? Bu xonadonga 3 ta душевой kabina o'rnatganmiz. Yana ikkitasi прямой usulda. Hozir ularni ham ko'rsatib boramiz. Marhamat. Marhamat, Solijon, bu ikkinchi душевой kabinamiz. Bunisi прямой usulda, mana e'tibor bersangiz. Damasni eshigida ochiladi, hech qanday joy olmaydi. Петля likni sababi u yerning joyi shunaqa edi, lekin bunaqa qo'ysa kam joy oladi. Kam joy oladi, ha? Aha. Mana men yuvinyapman. Hattoki шум ham kamayadi, шум. Meni ovozim sizga past boryapti hozir. Mana e'tibor qilgan bo'lsangiz. Ha. Oynaga javob, калёный oyna, sinmaydigan oyna. Ataylab qasddan молоток bilan urib sindirmasa, oynaga 50 yil garantiya, 50 yil. 50 yil, ha? O yopilish jarayonini ham ko'rishingiz mumkin, shunday yopiladi. Umuman suv hattoki bir tomchi chiqmaydi, to'g'rimi, aka? To'ppa to'g'ri. Mana zamonaviy dushlar. Kimga kerak bo'lsa, marhamat. Aka, bunimizni ham qalinligi 1 santimetrlikmi? Mana bu ham 1 santimetr oyna. E'tibor berish kerak. Ingichka oyna qo'yish kerak emas. Mumkin emas ingichka oyna qo'yish. Orqasida rezinlari mana bu ham xuddi shu tillo rangdan, oynasi yo'q. Uchta душевой imiz, uchalasi ham rangi bir xil. Bir xil. Aka, qarang, 2025-yil narxlari qanday bo'lyapti hozir? Bir kvadratga hisoblanadimi bu? Bular Razmerga qarab, gradusiga qarab hisoblanadi, rangiga qarab, маторка urilganlari bor. Yana sizga boshqa joyda o'ynatganlarimizni ham ko'rsatamiz. Bular $100 dan boshlab chiqadi kvadrati. Bir kvadrat, ha? Ha, rangiga, mexanizmiga, петли siga qarab, bularni nikel ranglari bor, qora ranglari bor. Bu yerga tillo rang bo'lgan. Shuni hisobiga shu narxda chiqqan. Yana chiroyli qilib kelishtirib qilib beramiz. Solijonni kanaliga a'zo bo'lganlar telefon qilsa. Ha, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Zo'r. Bu hozir ikkinchi санузел imiz bo'lyapti, to'g'rimi aka? Ikkinchisi. Aha. Ikki etajli hovlimiz bu. Hozir tepaga chiqamiz, uchinchisini ham ko'ramiz. Aziz obunachilar, bu Fayzli xonadonimizga 3 ta душевой kabina o'rnatib berishgan ekan. 3 ta. Xuddi. Bir emas, 3 ta. Birinchisini ko'rsatdik, bu ikkinchisi bo'lyapti. Hozir uchinchisini ham ko'rsatamiz. Marhamat. Mana, marhamat, uchinchi санузел imiz. Uchinchi санузел, ha, buni? Ha. Mana bunga ham premium usulda qo'yganmiz. Mana bu yerda форточка si bor, boyagida форточка yo'q edi. Buni ham rangi xuddi o'sha йодовый rangdan, mexanizmi tillo rangdan, ruchkalari ham mana, marhamat, ko'rishingiz mumkin. Bu ham joy olmaydi, mana yonga ochiladi. Yonga ochiladi, ha? Bu ham xuddi shu pastdagi душевой kabinamizga o'xshaydi ekan, faqat yuqoriga o'rnatib berishgan, mana ko'rishingiz Ikkinchi mumkin. etaj. Yopilishi ham juda zo'r. Chiroyli ishlangan. Aka, Uz Savdo Obzor kanalidan xudo xohlasa telefon qilsa bor. Скидка, bonuslarimiz Albatta, bo'ladi. albatta. Bonus bo'ladi. Aka, keyin bundan tashqari yana qanaqa ishlar qo'limizdan keladi? Ha, ko'p kishi o'ylaydi, akfachilar faqat akfa o'rnatadi. Yo'q, biz ko'p tarmoqli ishni yo'lga qo'yganmiz. Ustozlarimiz, Xudoga shukr, yaxshi ko'nikma berib o'rgatishgan. Biz akfa eshik rom qo'yamiz, душевой kabinalar qo'yamiz, каленый oynalar o'rnatamiz, magazinlarga ham oldiga katta-katta oynalarni qo'yamiz. Oyna sohasi borki, hammasida biza bor. Aka, keyin hammaga qiziq, bu hozir йодовый rangi bo'lyapti, to'g'rimi aka? Shunday. Agar oq bo'lsa, oq ham kimni xohishiga qarab ham yasab beraveramizmi aka? Albatta. Bular har xil turdagi oynalar bor. Biz zavoddan birinchi qo'lmiz, shuni evaziga bizda ancha arzon boshqalarga qaraganda. Bu klientimiz йодовый oynani o'zlari xohlaganlar, lekin bundan tashqari har xil usullardagilari bor, mana ranglari. Маторка urilganlari bor. Йодовый ni mana uchburchak ostida bu oqlari. Oynaga маторка urilganlari bor, полоса qilib. Mana undan tashqari qora, ko'k oynalari bor. Akamizni nomerlari pastga bo'ladi, ana shu nomerlarga hammasiga WhatsApp, Telegram ulangan, to'g'rimi? Aquaplus degan Telegram gruppamiz bor, Instagramimiz bor. Mana Solijonni gruppalaridan bemalol a'zo bo'lganlar kirib ko'rishlaringiz mumkin. Aha. Keyin aka, йодовый bilan oq каленый oynani misol puli qanday, bir xil bo'lib qoladimi yo Yo'q, oddiy oq bo'lsa arzonroq chiqadi. Arzonroq chiqadi? Oq, oddiy oqdan boshlanadi, mexanizmlari nikel bo'ladi. Oddiy oqdan boshlanib, маторка bo'lsa ozgina qo'shiladi, йодовый bo'lsa ozgina qo'shiladi, qora, ko'k bo'lsa ozgina qo'shilib boradi. Shunga qarab har bir klientni ko'nglidan kelib chiqib, u kishiga ma'qul bo'lgan narxda chiroyli qilib qilib beramiz. Hech Zo'r. kimni xafa qilmaymiz, xudo xohlasa. Zo'r. Установка qilish, razmer olish tegin. Tekin, ha? Yana 2 yil servis ichida bor, tegin. Oynani majburlab urib sindirishmaguncha mexanizmlarda biron o'zgarish bo'lsa, bepul borib to'g'rilab beramiz. Zo'r. Душевой kabinadan tashqari eshik va romlar bilan ham shug'ullanamiz, Albatta, to'g'rimi? Mana bu eshigimiz termo, juda ham sifatli, Termo. Hozirgi zamonning eng oxirgi zo'rlaridan termo. Trendda. Ha. Termo 7000 lik deyiladi. Buni sababi mana ikki tomoni alyumin, o'rtasi plastmas, issiq sovuqni umuman o'tkazmaydi. Bundan qo'ysangiz uyingizga pechka ham shart emas, lampochka bilan isib ketaveradi. Va Mana. Bu o'rtasiga стекло siga mana bunaqa gullardan Gullar qo'yib berilgan. qo'yilgan, gullarga alohida sal qo'shimcha bo'ladi, lekin вообще chiroyli chiqadi. Bundan tashqari mana PVC plastmassaviy romlarimizni qo'yganmiz. Bu ham issiq sovuqni yaxshi ushlaydi. Termo, ha, bular? Alyuminlar modadan qoldi уже, bo'ldi alyumin. Alyumin olish kerak, o'rniga plastmas qo'yish kerak. Bu Fayzli xonadonimizga hammasi qilib berganda sizlar, ha? Ha, Eshik, mana va rom, eshik, rom, derazalar, hattoki tomga avalni qilib ham qo'yib berganmiz. Arkaga. Kaftarxona, uchburchak, to'rtburchak, xohlagan turdagi razmerdagi oynalarni bemalol заказ qilaverib, chiroyli qilib, sifatli qilib o'rnatib beramiz. Narxlari Samarqand bo'ylab arzon narxda sifatli qilib, chiroyli qilib o'z vaqtida yetkazib berishga harakat qilamiz. O'lcham olish, borib установка qilib berish hammasi абсолютно bepul. Xizmat ko'rsatish 3 yil ichida tegin. Aha. Akamiz nomeri pastga bo'ladi. Batafsil ma'lumotni yanada olsalang bo'ladi. Shahboz aka, kattakon rahmat bergan ma'lumot uchun. Xudo Rahmat, xohlasa- Solijon, sizga ham. Xudo xohlasa yana yangiliklar kutib qolamiz. Душевой kabina, eshik, deraza, nima ish bo'lsa bemalol murojaat qilaverasiz. Solijonni kanalidan kelganlarga обязательно Arzon qilib, chiroyli qilib qilib beramiz. Aha, zo'r. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa, bir dona like bosinglar. Mana shunday eshik va rom, душевой kabina o'rnatmoqchi bo'lgan aka-uka, qavm qarindoshlarga поделиться tugmasini bosib jo'natib qo'yamiz.